9-ta eng mushkul hamda takrorlanmas fokuslar siri. Hammaga salom, siz ma'lumotlar bazasi kanalini tomosha qilmoqdasiz. Agarda siz mo'jizalarga ishonsangiz, onda bu video siz uchun emas. Negaki videoni oxirgacha ko'rib, mo'jizalar ortida qoyil maqom ko'zbo'yamachilik turganiga amin bo'lasiz. Sizni qiziquvchanligingiz hamma savollarga javob topishni istayotgan bo'lsa, videoni oxirgacha ko'rishingizni maslahat beraman. Chalib qolmaslik uchun esa kanalimizga obuna bo'lib qo'yishingizni maslahat beraman. Yuk mashinasi ostida. Fokuschilar sirini ularni o'zlari oshkor qilmagunlarigacha hech kim aniq ayta olmaydi. Mashhur fokuschi Penni Taylor ham o'zini eng qiziqarli bo'lgan fokuslardan biri sirini ommaga havola qildi. Bir safar odamlarni ko'z oldida Taylorni ustidan 50 tonnalik yuk mashinasi yurib o'tadi. Taylor esa mashina tagidan eson-omon chiqadi. Buni qanday uddalagani haqida taxminlar ko'p bo'ldi. Lekin haqiqatni hech kim topa olmadi. Fokus siri yumshoq g'ildiraklarda ham, yumshoq yerda ham emas ekan. Shunchaki fizika qonunlarida xolos. Yuk mashinani narigi tarafiga juda ham og'ir yuklar ilinar ekan. Bu yuklar mashinani bir tarafini og'irroq, ikkinchi tarafini esa juda ham yengil qilib turishni ta'minlaydi. Soqolni chiqarish kerak, ukam. Ko'rsatib qo'yamadi. Soqolingiz chiqmayaptimi? Sochingiz to'kilib ketyaptimi? Ozib ketdingizmi? Semirmoqchimisiz? Semirib ketdingizmi? Ozimoqchimisiz? 100% kafolat bilan sog'savdo.ru'ni tavsiya qilamiz. Tezkor kiyim almashtirish. Agarda sizni ayolingiz juda ham sekin kiyinsa, biron joyga ketayotib, uni juda uzoq kutishdan charchagan bo'lsangiz, uni ekran oldiga chorlang. Tezkor kiyinish fokusi juda ham ommalashib ketdi. Lekin qizlarni qanday qilib juda tez kiyim almashtirishayotganini hamma ham bilavermaydi. Bunday triklar uchun maxsus tayyorgan kiyimlardan foydalaniladi. Bir nechta kiyimlarni qizga kiydirib, ularni tugmalar, zamoklar yordamida mahkamlab qo'yishadi. Lekin fokus ishonarli chiqishi uchun juda ham ko'p mashg'ulotlar o'tkazish talab qilinadi. Bir necha soniya ertaroq harakat qilib yuborilsa ham tomoshabinlar hammasini tushunib, sirfosh bo'lib qolishi aniq. Teri ostidagi tanga. Fokuschi Chris Angel yo'lovchi ayoldan tangaga o'z ism-sharifini bosh harflarni yozishini iltimos qiladi. Keyin esa tangani yutib yuboradi. Tanga uni tanasi ichida yurib o'tib, terisi ostida paydo bo'ladi. Keyin esa terisini kesib, harflar yozilgan tangani chiqarib oladi. Fokus siri tangaga yashiringan. Fokus boshlangan paytda hamda tugaganidagi tangalardagi harflarga e'tibor bering. Ular bir-biriga o'xshamaydi. Demak, bu tangalar bitta tanga emas, ikkita. Birinchi tanga iste'molga yaroqli. Bunday tangalarni maxsus fokuschilar do'konidan xarid qilish mumkin. Yo'lovchi ayol ham fokuschining sheriklaridan biri bo'lgan. Ikkinchi tanga bo'lsa, avvaldan terisimon kiyim ostiga berkitilgan bo'ladi. Muallaq turish Chris Angelni eng mashhur fokuslardan biri. Bir binodan ikkinchisiga muallaq holda uchib o'tish fokusidir. U bu fokusi orqali millionlab teletomoshabinlarni lol qoldirishga muvaffaq bo'lgandi. Nahotki u haqiqatdan ucha olsa, teletomoshabinlar trikdan tashqari hayratda qolgan odamlarni ham guvohi bo'lishgandi. Aslida esa fokusni jonli tarzda kuzatayotgan odamlar shunchaki aktyorlar edi xolos. Ular ko'tarish krani fokuschini ko'tarib yurganini hayrat bilan kuzatib turishardi xolos. Videoni shunday montaj qilishadiki, undagi kran hamda arqonlar umuman ko'rinmaydi. Fokusga katta tayyorgarlik ko'rib, ko'plab odamlar ham jalb qilingandi. Mo'jizalar ana shunday yaratiladi. Mo'jizaviy drill. Talantlar shousi ishtirokchisi o'zini drill ishtirokidagi ekstremal tryugi bilan hakamlar hamda muxlislarni hayratda qoldirdi. Ko'rinishidan u o'z boshini teshib qo'yadigandek tuyulardi. Aslida esa uni hayotiga hech narsa xavf solmayapti. Shunchaki uni dreli o'tmas, drell bo'lib qattiq bosilmasa tanaga hech qanday zarar yetkazmaydi.
U bu bilan cheklanib qolmasdan drelni yuta boshladi. Bu fokus sirini ham fosh qilish qiyin emas. Shunchaki xanjar yutish fokusi bilan deyarli bir xil. Bu fokuschi ham xanjar yutuvchilar kabi yutish refleksini uzoq yillar mobaynida chiniqtirgan. Ikkiga bo'lingan odam. Ayrim fokuschilar qo'pol hazil qilishni xush ko'rishadi. Ular bilan ehtiyot bo'lib muomala qilgan ma'qul. Negaki ularni fokuslari odamni karaxt qiladigan darajada dahshatli bo'ladi. Tasavvur qiling, ko'chada mana bunday odamni ko'rib qay ahvolga tushgan bo'lardingiz. Bu odamni sog'lig'i joyida, u shunchaki fokuschi xolos. Uni fokusini siri maxsus kiyimida xolos. Bu kiyimda yurish juda mushkul. Bunday tarzda yurish uchun ko'p mashg'ulotlar o'tkazish kerak. Afsuski, bunday kiyimlarni oddiy do'konlardan xarid qilib bo'lmaydi. Halloween bayrami uchun ayni muddao bo'larmidi? Nayza bilan teshib o'tish. Bu fokus juda ham qadimiy fokuslardan biri hisoblanadi. Lekin uni sirini hamma ham bilavermasa kerak. Fokuschini belida maxsus belbog' bo'lib, unda nayza o'rnaydigan joyi bo'ladi. Qorin qismi esa temirdan bo'ladi. Unga kerakli vaqtda magnitdan yasalgan nayzani o'rnatish talab qilinadi. Fokuschi yotgan nayza esa yig'iladigan bo'ladi. Eng asosiysi o'z vaqtida magnitli nayzani qoringa yopishtirish xolos. O'limdan qochish. Fokuschi Demio Naditi ilojsiz vaziyatlardan chiqib ketish ustasi hisoblanadi. Bu safar u va uni jamoasi mana bunday murakkab moslamani tayyorlaganlar. Demioni o'zini esa yog'och qutiga joylab qopqog'ini mixlab tashlashdi. Qo'llarga esa kishan taqishdi. Qutulib qolish uchun juda kam vaqt beriladi. Arqoni yonib ulgurgunicha qutidan chiqib olish kerak. Fokus uddalanmay qolgandek tuyulib, muxlislar qo'rquviga sabab bo'ladi. Lekin oradan bir necha soniya o'tmasdan Demio hakamlar ortida paydo bo'ladi. Fokus siri qutini orqa tarafi ochiqligida xolos. Mo'jizakor nonvoy. Yosh fokuschi Wang Yifen restoranlardan birida mijozlarni hayratda qoldirdi. U xamir bo'lagini tayyor fransuz noniga aylantirib qo'yadi. Bir qarashda bu fokus sirni bilishni umuman iloji yo'qdek, lekin aslida hammasi juda oddiy. Bu fokus uchun chaqqon qo'llar ham talab qilinmaydi, shunchaki video montaj ustasi bo'lsangiz bas. Keyin esa hayratda qolishni uddalaydigan aktyorlarni topish kifoya. Aslida esa fokuschi butun nonni qo'li orasidan o'tkazadi. Montaj jarayonida esa nonni orqa tarafini olib tashlashadi. Agarda videoni pauza qilib qaralsa, qo'lni orqa tarafi xiralashib qolganini ko'rish mumkin bo'ladi. Do'stlar, yanada qiziqarliroq videolardan doimiy tarzda boxabar bo'lishni istasangiz, kanalimizga obuna bo'ling. Videoga like bosib, o'z fikrlaringizni kommentariyada yozib qoldirishni unutmang. Xayr, salomat bo'ling.